Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, sizlar uchun maxsus katta yangiligimizni e'lon qilamiz. Qumqo'rg'on tumanida joylashgan bir tadbirkor akamiz tunika fon bilan shug'ullanayotgan ekan. 1 yildan 2 yilgacha bo'lgan muddatda Surxondaryo viloyati bo'ylab tunika fon xizmatlarini taklif etyaptilar. Asosiysi kredit emas, rassrochka. Masalan, shu xizmatlardan foydalandingiz, 24 million so'm umumiy summa bo'lsa, shuni bo'lib-bo'lib to'laysiz. Bosh to'lovsiz, eng asosiysi 12 oydan 24 oygacha bitta uyingizga tunika bond xizmatlarida foydalanasiz va nasiy savdoga o'z xizmatlarini ko'rsatishadi. Shartnoma tuzilgandan so'ng ishlar 1-2 kun ichida boshlanadi. Davlat ishida ishlayotganlar uchun eng asosiysi bu juda ham yaxshi yechim hisoblanadi. Pul yig'ib keyin qilaman demaysiz-da, yig'moqchi bo'lgan pulingizni har oy to'lab-to'lab borasiz nasiy savdoga. Shunda ishingizni oldinroq bitkizgan bo'lasiz. Bu xizmatlarimizni barchasidan bir dona pasport va 6 oydan ortiq pul aylanmasi bo'lgan karta evaziga foydalanishingiz mumkin. Ekranlaringizda ko'rib turgan telefon raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Sizlarga albatta sifatli xizmatlarni taklif etib qolamiz. O'qituvchilar, doktorlar va yana ko'plab boshqa soha vakillari ham bu xizmatlardan foydalansa juda ham qulay foydalanishadi. Bitta plastik kartasini shu tizimga ulanadi va o'sha xizmatlardan bajarilgan summa har oy o'sha tizimga kirgizilgan kartadan yechib boriladi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Biz bilan qolganingiz uchun rahmat.